Bir podshoh farmoni oliy chiqaribdi. Yurtimizni gadolar, tilamchilar bosib ketdi. Agar kimda kim tilamchi yoki gadoga sadaqa bersa, qo'llari chopilsin. Hech kim tilamchi gadolariga sadaqa bermay qo'yibdi. Kunlardan bir kun o'sha shaharga bir karvonini qaroqchi talagan savdogar kelib duch kelgan eshigini taqillatibdi. Yordam beringlar. Chiroyli qiz, go'zal qiz eshik ochibdi. Assalomu alaykum, keling ota. Bolam, karvonimni qaroqchi taladi. 3-4 kun deganda yurtinglarga yetib keldim, och nahorman, bolam. Bir qultum suv ber, bir burda non ber. Xo'p bo'ladi. Qiz yugurib uyga kirib ketayotganda esiga farmon tushib qaytib kelib, ota, bizni yurtimizni farmonidan xabaringiz yo'q shekilli. Agar kimda kim tilamchiga, gadoga sadaqa bersa, qo'llari chopilsin deyilgan. Bolam, man tilamchi gado emasman. Man savdogarman, qaroqchi taladi, och nahorman, bolam savob bo'ladi. Bir qultum suv, bir burda non ber bolam. Allohga tavakkal debdi qiz. Yugurib kirib